tasmalar bilan. O'n 9 yoshlik sportchi Darya Varfolomeyev Barnaulda tug'ilgan va o'sha Parij Olimpiadasida ko'p kurashda, shaxsiy ko'p kurashda oltin medalga sazovor bo'lgan. Bundan tashqari qo'lga kiritgan natijalari juda ham ko'p. 19 yoshda, bo'yi 1 metr 75 santimetr. 2019-7 yildan beri professional faoliyatini davom ettirib boradi. Parijda ko'p kurashda oltin medalga sazovor bo'lgan. Jahon chempionati Sofiyada bulava oltin, xalqada bronza, to'p bilan kumush medalga sazovor bo'lgan va o'sha 22-yilgi jahon chempionatida ko'p kurashda ikkinchi o'rinni egallagan va jamoasi bilan ham. Endi juda medallari ko'p, oltin, kumush, bronza medallari va asosiysi albatta